Yoshliginglarda xaker bo'lishni hech orzu qilganmisizlar? Agar ha bo'lsa, bu videoni albatta oxirigacha ko'ringlar. Chunki sizlarga kiber xavfsizlik nima ekanligini va undagi sertifikatlar nima uchun muhimligini tushuntirib beraman. Xo'sh, kelinglar, avval kiber xavfsizlik nima ekanligini oddiy qilib aytib beraman. Tasavvur qilinglar, sizlarning uyinglar juda qimmatbaho buyumlar bilan to'la va sizlar ularni himoya qilish uchun kuchli eshiklar, yaxshi qulflar va xavfsizlik kameralarini o'rnatishinglar kerak. Kiber xavfsizlik ham xuddi shunday, faqat bu yerda himoya qilinadigan narsa bu sizlarni raqamli dunyoinglar, ya'ni kompyuteringlar, telefoninglar va yoki internetdagi barcha shaxsiy ma'lumotinglar. Bugun internetda xavfsiz qolish uchun juda ko'p mutaxassislar kerak. Chunki kundan kunga jinoyatchilar ham internet orqali hujum qilish yo'llarini rivojlantirib borishyapti. Kiber xavfsizlik sohasi esa ana shu muammolar bilan kurashuvchi maxsus mutaxassislarni yetkazib beradigan soha hisoblanadi. Kiber xavfsizlik juda ko'p turli yo'nalishlarga bo'linadi. Masalan, axborot xavfsizligi mutaxassislari kompaniyalarning sirlarini saqlaydi. Tarmoq xavfsizligi mutaxassislari esa internet va tarmoqni xavfsizligini ta'minlaydi. Bulut texnologiyalari xavfsizligi bilan shug'ullanadigan mutaxassislar sizlarning ma'lumotinglarni bulut serverlarida xavfsiz saqlash uchun javobgar hisoblanadi. Ilova xavfsizligi mutaxassislari dasturlarni zararli hujumlardan himoya qiladi. SOC mutaxassislari esa kiber xavfsizlik muammolarini tezda aniqlab, ularga javob beradi va asosan jamoa bo'lib ishlashadi. Lekin mana shu sohada juda muhim va qiziqarli yo'nalishlardan biri bu pentesting hisoblanadi. Bu nima ekanligini oddiy qilib tushuntiraman. Pentesterlar haqiqiy xakerlarga o'xshab tizimga hujum qilib ko'radi. Lekin farq shundaki, ular buni qonuniy ravishda amalga oshiradi. Tasavvur qilinglar, bank o'z xavfsizligini tekshirish uchun maxsus mutaxassisni ishga yollaydi va bu mutaxassis xuddi haqiqiy jinoyatchidek tizimga kirishga urinadi. Agar pentester tizimdagi zaif joylarni topa olsa, bank bu zaifliklarni yopib, haqiqiy jinoyatchilarga qarshi o'zini himoyalaydi. Pentester bo'lish uchun esa albatta xalqaro darajadagi tan olingan sertifikatlar kerak bo'ladi. Sertifikat nima deganda, bu sizlarni sohadagi biliminglarni va ko'nikmalarni xalqaro darajada tasdiqlanganini anglatadi. Pentesting uchun eng mashhur sertifikatlardan biri bu OSCP, ya'ni Offensive Security Certified Professional hisoblanadi. Ushbu sertifikatni olgan mutaxassis haqiqiy dunyo muammolarini yechish uchun kerakli barcha bilimlarga ega ekanligini isbotlaydi. Bundan tashqari, CEH, Certified Ethical Hacker degan sertifikat ham mavjud va juda mashhur. Ushbu sertifikat orqali sizlar xakerlarni qanaqa qilib o'ylashini va qanaqa qilib hujum qilishini tushunib olishinglar mumkin va tizimlarni shunga qarab himoya qilishinglar mumkin bo'ladi. Shuningdek, GPEN yoki GIAC Penetration Tester sertifikatlari ham juda qimmatli hisoblanadi. Bu sertifikatlar orqali pentesterlar yanada murakkab hujumlarni qanday qilib amalga oshirishi va ularga qarshi himoya qilishni o'rganadilar. Yana bir qiziqarli va amaliy sertifikatlardan biri bu PNPT yoki Practical Network Penetration Tester hisoblanadi. Ushbu sertifikat orqali esa tarmoqdagi real hujumlarni qanday qilib amalga oshirish va ularni to'xtatishni o'rganasizlar. Xo'sh, nimaga aynan sertifikatlar muhim? Chunki ish beruvchi yoki katta kompaniyalar sizlarni ko'nikmanglarni qog'ozda emas, real tajribada isbotlangan bo'lishini xohlashadi. Sertifikatlar esa diplomlarga o'xshab aynan mana shu ehtiyojni qondiradi. Boshqa sohalarda sertifikatlar muhim bo'lmasa ham, kiber xavfsizlikda juda ham muhim. Bu sertifikatlar orqali sizlar kompaniyalarga va mijozlarga o'zinglarni biliminglarni va tajribanglarni ishonchli tarzda namoyish etishinglar mumkin. Kiber xavfsizlik sohasidagi boshqa umumiy sertifikatlarga ham bir nazar tashlaymiz. Ular ham juda foydali. Misol uchun, CISSP, Certified Information System Security Professional, dunyoda eng taniqli va yuqori darajali sertifikatlardan biri hisoblanadi. Bu sertifikat orqali sizlar kiber xavfsizlik sohasidagi boshqaruv va texnik bilimlarni ta'minlaysizlar. CISM, Certified Information Security Manager esa xavfsizlik menejmenti bo'yicha boshqaruv sohasidagi mutaxassislar uchun juda ham muhim. CompTIA Security Plus sertifikati yangi boshlovchilar uchun juda ham yaxshi tanlov, ayniqsa bepul. Bu sertifikat bilan sizlar xavfsizlik asoslarini chuqur o'rganib chiqasizlar. Ya'ni tasavvur qilinglar, ikkita mutaxassisdan birini ishga olish kerak. Ulardan biri faqat tajribaga ega, ikkinchisi esa tajribaga qo'shimcha ravishda xalqaro darajadagi sertifikatga ham ega. Sizlar kimni tanlagan bo'lardinglar? Ya'ni albatta ikkinchisini tanlaysizlar. Chunki sertifikat egasi o'zini bilimlarini xalqaro darajada tan olinganligini va ishonchli ekanligini ko'rsata oladi, xuddi diplomga o'xshab. Va shu sababdan, agar sizlar ham kelajakda kiber xavfsizlik sohasida muvaffaqiyatli mutaxassis bo'lishni istasanglar, albatta sertifikat olishni rejalashtirishinglar kerak. Chunki aynan shu sertifikatlar sizlarni yuqori darajadagi ishlarga yaxshi maosh va ishonchli karyera qurish imkoniyatiga olib boradi. Shunaqa qilib, bugungi videoda kiberxavfsizlik nima ekanligi va sertifikatlarni bu sohadagi ahamiyatini batafsil ko'rib chiqdik. Keyingi videoda esa kiberxavfsizlik bo'yicha mutaxassis bo'lish uchun qanday qadamlar tashlash kerakligini texnik usulda tushuntiraman va videoni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.